Assalomu alaykum, yurtimiz hamda dunyoda ro'y berayotgan voqealar tafsiloti bilan efirda yangi davr informatsion dasturi. Assalomu alaykum, dasturimizni boshlaymiz. Dasturimizni koronavirus bilan bog'liq yurtimizdagi vaziyatga oid xabar bilan boshlaymiz. So'nggi bir necha kun davomida mamlakatimizda koronavirus qayd etilishi keskin oshmoqda. 16-aprel holatiga ko'ra O'zbekistonda koronavirus infeksiyasi yana 316 nafar kishida aniqlandi. Eng ko'p kasallanish Toshkent shahrida 227 nafar shaxsda aniqlangan. Bundan tashqari bir kishi vafot etgan. Kecha kun davomida 189 nafar bemor sog'aygan. Ayni paytda tibbiyot muassasalarida davolanayotgan 1864 nafar bemordan 238 nafari og'ir, 109 nafari esa o'ta og'ir ahvolda. Yurtimizda emlash jarayonlari ham davom etmoqda. 16 aprel kuni mamlakatimiz hududlari bo'ylab jami 34318 nafar kishi COVID-19 ga qarshi emlandi. Shu tariqa ayni kungacha emlangan fuqarolar soni 369928 nafarga yetdi. Emlash jarayonlari davom etmoqda. O'zbekistonda koronavirusning afrikancha shtammi aniqlandi. Bu haqda koronavirusga qarshi kurash komissiyasining kengaytirilgan yig'ilishida ma'lum qilingan. Komissiya yig'ilishi respublikamiz hududida koronavirus infeksiyasini yuqtirib olganlar soni keskin ortib borayotgani tufayli o'tkazildi. Jumladan yig'ilishda aytilishicha, koronavirus 6-7% oliy ta'lim muassasalarida va 11-15% holatda maktablarda yuqtirib olingan. Hozir kasallik ham o'z turini o'zgartirib, yanada xavfliroq bo'la boshlagani va avval bolalarga ta'sir qilmagan bo'lsa, hozir aksincha bog'cha bolalarga ham ta'sir qilmoqda. Shu bois 18-apreldan karantin qoidalari bo'yicha nazorat yanada kuchaytiriladi. Xususan bog'cha va maktablarda kasallanish holati aniqlangan taqdirda ularning faoliyatini zudlik bilan to'xtatish va 2 haftaga karantinga olish belgilandi. Ushbu vaqt mobaynida ular onlayn tartibda faoliyat yuritadi. Shuningdek, Ramazon oyida taroveh namozlarini ochiq hududlarda ado etish, iftorliklarni imkon qadar oila davrasida yoki ishtirokchilar soni cheklangan holatda o'tkazish zarurligi belgilab qo'yildi. Bundan tashqari umumiy ovqatlanish muassasalarida o'rinlar 50%gacha cheklanadi, lekin 100 kishidan oshmasligi nazorat qilinadi. Avtobuslarda o'rindiqlar 50%gacha cheklanadi va avtobuslar soni ko'paytiriladi. 1-maydan boshlab esa konsert tomosha dasturlarini yopiq madaniyat saroylarida o'tkazish to'xtatiladi. Barchadan karantin qoidalariga amal qilishni, o'zi va yaqinlari sog'ligini asrashni so'rab qolamiz. Dasturimiz davom etadi. Bilamizki, murojaat shunchaki yozilmaydi. Uning ortida bir yoki bir nechta insonlar taqdiri yotadi. Dasturimizga umid bilan qilingan aholi murojaatlari o'rganilib, ular yuzasidan tayyorlanayotgan video lavhalarimizni e'tiboringizga havola qilib kelmoqdamiz. Ana shunday murojaatlardan biri Surxondaryo viloyatining Denov tumani Paxtakurash mahallasida yashovchi fuqaro Gulbadan Murodova tomonidan kelib tushgan. Murojaatchining masalasi tuman va viloyat miqyosida hal bo'lmayotgani sabab dasturimiz ijodkorlardan ko'mak so'ragan. U joy masalasidagi murojaatga javoban tuman hokimligi fuqaroga arzonlashtirilgan ko'p qavatli uylarni imtiyozli kredit asosida olish taklifini bergan. Qo'lida hunari yo'qligi, qolaversa qishloq sharoitida mehnat qilib yurgani bois Gulbadan rad javobini bergan. Umuman, ishga layoqatli ayolning masalasi, uni qiynayotgan muammolar va asl holat qanday? Muxbirimiz Malohat Mengliqulova ushbu masalalarni manziliga borib, yaqindan o'rgandi. Gulbadan Murodovaning yashash manzilini topib borish uchun anchagina aylanma yo'llarni bosib o'tishimizga to'g'ri keldi. Ikki farzandi va turmush o'rtog'i bilan og'ir sharoitda kun kechirayotgan fuqaroning talabi shunday. Muammoim uyimda sharoiti og'ir, uyimda ustidan chakka tomadi, yomg'ir yog'ganda o'zim hozirgacha kredit to'layman. O'zi shu uyda o'zimiz g'ish qo'yib narsa qilib, er-xotin ikkovimiz qiyinchilik bilan uyda ko'targandik. Mana endi hozirda biz kredit to'layapmiz, lekin tadbirkorlikni yuritolmayapmiz ham. Tadbirkorlikda agar biz yuritganimizda biz shunchalik darajada qiynalmasdik-da. Botqoqlikdan iborat tashlandiq. Bir paytlar qamishzorlardan iborat bo'lgan shu kaftdek yer maydoni uni olgan fuqaroning harakati bilan shu holga keltirilgan ekan. Ammo bu joylarni obod qilib, undan tomorqa sifatida foydalanishning imkoni bormikan? O'zi mana shu turgan joyimiz chuqurlik, bir botqoqlik joyda. Aslida bu ko'ryapsiz, mana kovlangan, bular kovlangan zavod. Zavodda 10 metr chuqurlikda kovlab, drenaj tayinlagan holda, o'sha turba orqali nasos bilan mana shu orqamizda qozilgan sho'rchi kanalga
chiqarib yuborsa, albatta bu yerda zahlar qochadi. Yerlardan bemalol foydalansa bo'ladi. Katta mablag' ajratilishi kerak. Bundan 4 yil muqaddam yashash joyi yo'qligidan tuman mas'ullarga murojaat qilgan ayolga avvalgi tuman hokimi shu joyni tavsiya qiladi. Gulbadan bunga e'tiroz bildirmayapti. Aksincha, bu yerning ekin ekish uchun sizot suvlarini qochirib, tomorqa sifatida foydalanishga ko'mak so'rayapti, xolos. Girdi atrofimiz suv, ko'l bo'lib yotibdi. Shuni endi qochirishga tuman hokimiga ham, viloyat hokimiga ham o'tgan yildan beri boraman. Shu yil endi qishda o'tkazdimda, yanvar oyidan beri yana viloyat hokimimizni o'zlari bilan muloqot qilib, shuni bilan menga hozirda qozilayapti degan xatlar kelib turib, tuman hokimimiz ham kelib uyimizga urganib sharoitimda men shipir yog'ochga yordam beraman. Shu yo'lingda bu yoqdan pilta taylab o'nglab beraman. Keyin tomorqanga tuproq to'ktirib beraman. Bu yoqdan shu suvni tortirishga yordam beraman degan fikrda qilishdi. Men ha dedim, mayli dedim. Shu nimani yordamni bering, men o'zimni tiklab ketaman tomorqaga, ekin ekib keyin dedim. Fuqaroning yashash sharoiti haqida ortiqcha izohga hojat yo'q. Tasvirlarning o'zi ham so'zlab turibdi. Achinarlisi, hali foydalanilmagan bu yerlarga chiqqan soliq to'lovlari va yer berilgan vaqtda parranda uchun kredit ajratilib, olingan parrandalar ko'lmak va botqoqda nobud bo'lganligi mushtipar ayolning yelkasini yana ham bukib qo'ydi. Turmush o'rtog'ining yollama ishchi sifatida ishlab topgani kreditni yopish uchun ketadi. Murojaatchining aytishicha, hozirgi tuman rahbari shaxsan kelib, fuqaroning yashash sharoiti bilan tanishadi. Unga ko'mak berilib, hatto katta yo'lga chiqish uchun yo'l masalasini ham hal qilib berishni va'da qilgan. Yana bir ma'lumot, ushbu tasvirlar joriy yilning 25-mart sanasida olingan. Tuman mas'ullarining yomg'irli kunlarda bu yerlarga texnika kirishi muammoni yanada ko'paytiradi. Aprel oyida bu masala bartaraf etiladi degan gaplarga asoslanib, biroz kutib, ishlarning natijasini tasvirga olishga kelishdik. Afsuski, harbiy qism etagidagi bu manzilda hamon o'zgarish bo'lmayapti. Murodova Gulbadanning murojaati bo'yicha Aprel oyida murojaatlar javobi hal qilishga tuman hokimimiz tomonidan aytib o'tildi. Shunga men tuman hokimligi tomonidan meni jo'natishdi mutaxassis sifatida. Bu nazoratga olinib, aprel oyida murojaat javob hal qilib berildi. Shuncha vaqt o'tibdiki, birorta tirik jon fuqaroning holidan xabar olmagan. O'lganing ustiga tepgan qabilida tuman hokimligidan quyidagi mazmunda javob xati yuborilgan. Sizning tomorqangizga tuproq to'kib texnika ishlatish uchun tuman mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash bo'limida mablag' yo'qligi. Sizga fuqarolarning shaxsiy uy joyini ta'mirlash va qurib berish uchun davlat budjet parametrlarida mablag' ajratilmaganligi, saxovatpesha homiylar topilsa yordam berilishi ma'lum qilinadi deya javob xati yuborilgan. Mana munosabat. Murojaatchi shu holda ham yaxshilik ilinib, o'zi kabi qiynalgan odamlar haqida qayg'urib ham qo'yadi va yo'qsillik uni idorama-idora ko'mak so'rashga majbur qilayotganini aytib, imondi ham. Mening iltimosim, mening talabim mas'ul odamlardan ham menga mana shu suvni qochirib berib, tomorqamizni tuproq to'kib tiklab, iloji bo'lsa uyimda shipir yog'ochiga ham yordam berishsa, keyin yo'lim teskari, yo'limni o'nglab berishsa, bir tarafdan biron pilta qo'yib bo'lsa ham men o'zimni tiklab ketaman. Men shu sharoitimga ham, shu qiyinchilik sharoitimga ham kurka bostirib, kurka ko'paytirib, ularni ovqatini topib berishga qiynalayapman mana shu tomorqani ekolmaganimdan. Mehnat qilaman agar tomorqamni tiklab bersa. Jonim suyagimga borib qadalgandan keyin men murojaat qilyapman. Agar meni to'g'ri tushunsalaringiz. Biz murojaat izidan o'rganganlarimizni siz bilan bo'lishdik va mazkur holatga mas'ullardan tegishlicha izoh kutib qolamiz. Malohat Mingloqulova, Mirkomil Majidov, Surxondaryo yoshlari. Davlat aktivlarini boshqarish agentligi mahalliy va xorijiy ommaviy axborot vositalari, jurnalistlar va blogerlar uchun Toshkent viloyati Bo'stonliq tumanidan ommaviy savdolarga chiqarilgan davlatning 3 yirik aktiviga press-tur tashkil qildi. Tadbirning asosiy mohiyati xususiylashtirish jarayonlari, obyektlarni ochiq va shaffof tarzda sotish tizimlari bilan jurnalistlarni yaqindan tanishtirishga qaratildi. Davlat mulki obyektlarini ommaviy savdolar orqali xususiylashtirishning faol jarayoni prezidentning 2021 yil 11 fevraldagi davlat aktivlarini xususiylashtirishni yanada jadallashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmonga muvofiq amalga oshirilmoqda. Prezidentimizning 61-67 son farmonlariga ko'ra 2021 yil 11 fevralda chiqqan Toshkent shahri va Toshkent viloyatidan yirik 10 ortiq aktivlar savdoga, ommaviy savdolarga chiqarishi rejalashtirilgan edi. Shunga ko'ra 30 mart sanasida
aktivlarni ommaviy savdolarga chiqqanlik haqida e'lonlarni berdik. Bir oy muddat ichida investorlardan, salohiyatli tadbirkorlardan takliflarni, sotib olish takliflarini kutib olamiz. Shu jarayonda umuman davlat mulki xalqning mulki bo'lgani uchun bu xususiylashtirishni ommaviy tarzda ochiq shaffof ko'rsatishni maqsad qilganmiz. Ana o'shaning uchun davlat telekanallari, nodavlat telekanallar, internet saytlari, blogerlar, hamkasblar, jurnalistlar va xorijiy ommaviy axborot vositalarini jalb qildikki, mana shularni hammasini o'zligisi ko'zligisi bilan ko'rsin. Tashrifning birinchi obyekti dengiz sathidan 1700 metr balandlikda Tianshan tizmasining etagida Bo'stonliq mintaqasining Bildirsoy traktida joylashgan Bildirsoy oromgohi chang'i majmuasi bo'ldi. Majmuaning umumiy yer maydoni 46,1 gektarni, bino va inshootlarning umumiy maydoni 9628 kvadrat metrni tashkil etadi. Ekskursiyaning ikkinchi obyekti Sijjak dam olish maskaniga tashrif bo'ldi. Tianshan marvaridi deb nomlangan Sijjak kurort zonasi dengiz sathidan 959 metr balandlikda Piskem daryosi vodiysining o'ng qirg'og'ida joylashgan. Mazkur obyektni xususiylashtirish jarayonlari olib borilmoqda. Shuningdek, obyektni xususiylashtirish jarayonida obyektni holati, unga kiritiladigan investitsiya hamma jarayonlari oshkoralik bilan ommaviy axborot vositalari tomonidan yoritib borilmoqda. Obyektning umumiy maydoni 5 gektardan ortiq hisoblanadi. 5000 kvadratdan ziyod bino inshootlari mavjud. Bugungi kunda shu obyektni xususiylashtirish jarayoni davom etmoqda. Press-tur ishtirokchilarining so'nggi nuqtasi Toshkent viloyatining Bo'stonliq tumani Qizilsuv qishlog'ida joylashgan Qizilsuv sport sog'lomlashtirish majmuasi bo'ldi. Ma'lumot berilishicha 2021 yilda agentlikning Toshkent viloyati hududiy boshqarmasi 80 aktivni sotishni rejalashtirmoqda. Joriy yilning dastlabki 3 oyida e-auksion veb-sayti orqali 38 aktiv sotildi. Surayyo Otayeva, Rahmatilla Qudratov, Yoshlar. Oson xo'rak qopqonda bo'ladi degan purma'no hikmat zamirida qanchalik katta haqiqat yotishini bugun Buxoro shahrida uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish tizimida mansab lavozimida ishlab kelayotgan shaxs yaxshigina anglab yetdi. Afsuski, g'isht qolipidan ko'chi bo'ldi. U jinoyat ustida qo'lga olindi. Foyda daromad topishning qing'ir yo'liga kirgan kishi borki xato qiladi. Buxoro viloyat uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish boshqarmasi Buxoro shahar bo'limi boshlig'i ham mumay daromad topish ilinjida qonun buzilishiga yo'l qo'ydi. Departamentning Buxoro viloyat boshqarmasi tomonidan Davlat xavfsizlik xizmati xodimlari bilan hamkorlikda tezkor tadbirda Buxoro viloyat uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish boshqarmasi Buxoro shahar bo'limi boshlig'i mas'uliyati cheklangan jamiyat rahbarini aldab, mazkur jamiyat tomonidan Buxoro shahridagi ko'p qavatli uylarda bajarilgan ta'mirlash ishlari uchun to'lanishi lozim bo'lgan 23.6 million so'mlik pul mablag'larini jamiyat hisob raqamiga o'tkazib berishiga ishontirdi. Xizmati evaziga 2.3 million so'mni firibgarlik yo'li bilan olgan vaqtida qonunga ro'baro keldi. Bu ish qanaqa mana uni pulini undirib berish, bunga qanaqa holatda qo'lga kelmaydi, bunaqa tanish bir ishlar yo'q. Degan pushaymonman. Mazkur holat yuzasidan Buxoro viloyat uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish boshqarmasi Buxoro shahar bo'limi boshlig'iga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Yaqinda ijtimoiy tarmoqlarda eshak go'shtini sotish bilan bog'liq holatlarga ko'zimiz tushdi. Bu esa o'z navbatida insonlarni xavotirga solishi tabiiy. Sanitariya qoidalariga javob bermaydigan yaroqsiz go'sht mahsulotlarini odatda bozor rastalarida emas, kafelar hamda kalbasa sexlariga topshirayotgan holatlar haqida ham eshitganmiz. Muxbirimiz mavzuni o'rgandi. Yurtimizda halol mehnat qilib farzandlarini voyaga yetkazayotgan fuqarolarimiz ko'pchilikni tashkil etadi. Guruch kurmaksiz bo'lmaydi deganlaridek, inson bolasining qo'li bormaydigan ishga, ya'ni eshak soyib uni pullashga harakat qilayotganlar ham afsuski oramizda uchrab turibdi. Ammo ularni kim deb atashni ham bilmaymiz gohida. Eshakni soyib, gunohga botib, uning puliga oila tebratayotgan insonlar haqida nima deysiz? Albatta, islom dinida, shariatda eshak go'shti harom qilingan bu. Ulamolarning ittifoqi ijmosi bilan harom qilingan. Bunga hech qaysi bir ulamo xilof qilmagan. Sababi, chunki Alloh taolo eshakni o'sha go'shti halol bo'lgan hayvonlar qatorida sanamagan Qur'oni Karimda. Undan tashqari, hadis shariflarda ham eshak go'shtining harom ekanligiga ochiq-oydin dalillar bor. Xususan, Anas radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadisda Payg'ambarimiz alayhissalom aytadilar: "Innalloha va rasulahu yanhayanikum an luhumil khumri." Ya'ni albatta Alloh va uning rasuli sizlarni eshak go'shtlaridan qaytaradi, nahiy qiladi. Hargiz bunga yaqinlashmanglar, bu shaytonning amalidir deganlar. Mana shunday hadislar bilan, demak, eshak go'shti harom qilingan shariatda. Buni hech qachon musulmon kishi uni tanovul qilishi mumkin emas.
Aniq faktlarni keltiradigan bo'lsak, Qashqadaryo viloyati Qarshi shahrida yashovchi fuqaro xonadonida eshak so'yilayotgani aniqlangan. Tekshiruv davomida xonadonda bo'g'izlangan eshaklar va uning terilari, xonalardan birida esa eshak go'shti deb gumonlangan so'yilgan lahm go'sht mahsulotlari, 20 bosh tirik eshak borligi aniqlangan. Vaziyat ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan o'rganilib, tegishli tartibda hujjatlashtirilgan. Navoiy viloyatining Xatirchi tumanidan Tomdi tumaniga harakatlanib ketayotgan Nexia rusumli avtomobil to'xtatib tekshirilganda, avtoulov saloni va yukxonasida 2 bosh hayvon borligi aniqlandi. Shu o'rinda savol tug'iladi. Xo'sh, eshak go'shti mahsulotlarini iste'mol qilgan inson organizmida qanday kasallik alomatlari namoyon bo'ladi? Go'shtni tez pishmasligi, hazm bo'lishini qiyinlashish, hazm bo'lishda qiyinlashganida masalan biron xil oshqozon ichak kasalliklarini surunkali kasallikni faollashishiga olib kelishi mumkinligi uchun aynan bular mana shu iste'molga tavsiya etilgan oziqa mahsulotlari tarkibiga kiritilmagan. Qoraqalpog'iston Respublikasi Nukus shahrida Toza shahar aksiyasi tashkil etildi. Mazkur tadbir Yangi O'zbekistonda erkin va obod yashalik shiori ostida o'tkazildi. Unda ishtirokchilar Nukus shahrida tozalash va obodonlashtirish ishlarini olib bordilar. Shuningdek, turli madaniy tadbirlar ham tashkil qilindi. Nukus shahrida obodonlashtirish va ko'kalamzorlashtirishlari 61 ta hududda olib borildi. Xususan har bitta vazirlik va tashkilot o'zlari uchun ajratilgan maydonlarda tozalashlarni olib bordilar. Do'stlik kanali bo'yida asosiy ko'kalamzorlashtirishlar olib borildi. Faol yoshlar Nukusni har tomonlama toza shaharga aylantirishga harakat qildilar. Yerda azaldan boshlab Do'stlik kanali bo'yina kelib, har turli yozilgan yozuvlarni, belgilarni o'chiruvga ham o'zimizning yasab o'tirgan aymog'imizni toza saqlovga keldi. Жасап отырған атырапымызға қарап, сырттан келген адамлар біздердің қандай екенімізге қарап баға береді. Сол үшін әр бір жас өзінің жасап отырған атырапын таза азада сақтау керек. Mazkur tadbirda sportchi yoshlar ham faol bo'lishdi. Xususan eshkak yechish bo'yicha sportchilarning o'z mahoratlarini ko'rsatishi tadbir ishtirokchilariga zavq bag'ishladi. Ko'chalarga turli daraxtlar, archa turlari ekildi, gul ko'chatlari o'tkazildi. Карьера клубы өз үлесімізді қосу мақсатында карьера бағын жаратпақтамыз. Бұл арқылы біздер мемлекетіміз көзалдына өз үлесімізді қосамыз деп ойлаймыз. Әрбіріміз егер де осындай етіп мемлекетіміздің абадалығына бипаралықпен қарамастан біргелікте harakat etsak, albatta mamlakatimiz gullab yashnaydi deb o'ylaymiz. Qushlarga in quramiz loyihasiga Nukus shahridagi barcha umumta'lim maktablaridagi yetakchilar faol qatnashdi. Ular o'z qo'llari bilan yaratgan inlarni daraxtlarga joylashtirishga, qushlarning erkin yashashlariga sharoit yaratib berishga harakat qildilar. Aksiya doirasida imkoniyati cheklangan insonlar ham e'tibordan chetda qolmadi. Ularning uy atroflari tozalandi, uy ishlariga volontyorlar tomonidan yordamlar ko'rsatildi. Qumbuzovul mahallasida istiqomat qiladigan ikkinchi guruh nogironi Svetlana Daniyarovaning xonadonida ham ana shunday ishlar amalga oshirildi. Nukus shahri hokimining qo'llab-quvvatlashi bilan shu kuni aksiya ishtirokchilariga oziq-ovqat mahsulotlari ham yetkazib berildi. Shuningdek, yoshlar agentligi volontyorlari tomonidan turli madaniy tadbirlar ham o'tkazildi. Uyusdum hamu boyunda, hech qayg'i yo'q bo'yimda. Qo'shiq aytib yurimmen bayramda to'yimda. Uyusdum hamu boyunda, hech qayg'i yo'q bo'yimda. Qo'shiq aytib yurimmen bayramda to'yimda. Ya xalqim. Kun davomida o'tkazilgan toza shahar aksiyasi nafaqat shaharni tozalash, balki totuvlik, mehr, oqibat, ozodalik kabi ezgu g'oyalarni o'zida mujassam etdi. Bu esa yoshlar tarbiyasida ularni vatanparvarlik ruhida tarbiyalashda muhim ahamiyat kasb etadi. Amina Qurboniyaz va Azamat Mirzabekov, Qoraqalpog'iston, yoshlar. Barchamizga ma'lumki, mahalla jamiyati tinchlik, totuvlik, o'zaro hurmat, mehr, oqibat va hamjihatlikni mustahkamlash, milliy urf-odat va qadriyatlarni asrab-avaylash, oilalar jipsligini ta'minlash, aholining kundalik muammolarini hal etishda xalqimizga eng yaqin ijtimoiy tuzilma hisoblanadi. Biroq ba'zan mahalladagi aholining muammolarini hal etish uchun mahalla idorasining yo'qligi fuqarolarning sarson bo'lishiga olib kelmoqda. Toshkent viloyati Qibray tumanining Boyjigit mahallasida bu borada muammo yechildi. Bu yerda mahalla fuqarolar yig'inining yangi ma'muriy binosi qurib bitkazildi va foydalanishga topshirildi. Hozirgi lavhamiz uning ochilish marosimidan tayyorlangan.
Bir necha yillardan buyon Toshkent viloyati Qibray tumanidagi Boyjigit mahalla fuqarolari yig'ini o'zining xizmat binosiga ega emas edi. Uzoq yillar davomida tumandagi 34-inchi sonli maktabgacha ta'lim tashkilotining eski binosida faoliyat yuritgan. Shu bois uning ochilish marosimi chinakam bayramga aylandi. Bugun esa mazkur mahalla fuqarolari yig'ini ma'muriy binosi davlat xususiy sherikchiligi asosida yangi zamonaviy bino ko'rinishida qad ko'tardi. Barpo etilgan ushbu mahalla idorasida barcha qulayliklar mavjud bo'lib, aholi uchun xizmat ko'rsatishga tayyor holga keltirildi. Ma'lumot berilishi Boyjigit mahallasi 1996 yil tashkil etilgan. Mahallada 19 ko'p qavatli uylar va 151 ta yakka tartibda yashovchi aholi xonadonlari mavjud bo'lib, bu yerda 2410 nafar aholi istiqomat qilmoqda. Alohida bir mahalla idorasi mana birinchi mana shu mahallada barpo etildi. Ma'muriy bino bugun ochilish marosimi o'tkazdik. Yana 3 ta mahallamiz o'zining binosi borki, lekin eski, bugungi zamon talablariga javob bermaydigan binolarda ular hozir aholiga xizmat ko'rsatishyapti. Bizning asosiy maqsadimiz namunali o'sha standartlarga mos keladigan bugun idorani qurib, foydalanishga topshirib, xuddi shunday binolarni navbatdagi mahallalarda ham tashkil etishni maqsad qilib qo'yganmiz. O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasi harbiy texnik institutida muddatli harbiy xizmatchilarning vatanga qasamyod va Milliy gvardiya xizmatiga kirish qasamyodiga bag'ishlangan tantanali tadbir o'tkazildi. Tadbirni muxbirimiz kuzatib bordi. Hech qaysi vaziyatda xiyonat va sotqinlikka yo'l qo'ymaslikka, o'z jangovar shayligim uchun shaxsan javobgar bo'lishga, o'z hayotimni ayamasdan mardonavorlik va fidokorlik bilan xalqimni va davlat manfaatlarini himoya qilishga qasamyod qilaman. Dar haqiqat hozir siz tinglab turgan so'zlarni eshitgan har bir insonning yuragida o'zgacha his uyg'onishi aniq. Harbiy qasamyod bu har bir o'zbek yigitining o'z vatani, xalqi va prezidentiga bergan so'zi. Ular oldida mardonavor burchini o'tash uchun qo'yilgan ilk qadamidir. Bugun ham ana shunday qadamlarni dadil tashlagan yigitlarimiz o'zlarining vatan oldidagi burchini bajarishga kirishdi. Harbiy qasamyod qabul qilish jarayoni doimgidek tantanali tarzda ko'tarinki ruhda o'tkazildi. Universitetning yuqori kursida tahsil oluvchi kursantlar tomonidan jangovar chiqishlar va faxriy qorovulning qurol bilan ishlash mahoratlari askarlarga va yig'ilganlarga o'zgacha kayfiyat ulashdi. Askarlarning qasamyod qabul qilish jarayonlarini bevosita kuzatib turgan yosh bolalarning yuragida katta bo'lsam men ham albatta askar bo'laman degan orzu uyg'ongan bo'lsa ajab emas. Toshkent shahar xalq ta'limi bosh boshqarmasi tomonidan Yunusobod tumanidagi 21-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida Intellect nomli ko'rik tanlovi o'tkazildi. Quvvatiga nisbatan o'quvchi soni kam bo'lgan umumta'lim maktablarining o'quvchilari uchun tashkil etilgan mazkur tadbir tafsilotlari muxbirimiz lavhasidan o'rin olgan. O'quvchi yoshlarning ta'lim-tarbiya olishlari, bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazishlari uchun yurtboshimiz tomonidan ilgari surilgan 5 muhim tashabbus bo'yicha respublikamizning barcha ta'lim maskanlarida ko'plab to'garaklar tashkil qilinib, ularga o'quvchi yoshlar qamrab olinmoqda. Xususan Yunusobod tumanidagi 21-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida ham bir qator to'garaklar faoliyat yuritmoqda. Ta'lim sifatini oshirishda maktabimizda bir qancha to'garaklar o'z faoliyatini olib boradi. Ingliz tili, rus tili, matematika, ona tili, informatika va mentalniy arifmetika. Bundan tashqari sport yo'nalishlarida bir qancha to'garaklarimiz tashkil topgan. Ingliz tili to'garagimizda asosan o'quvchilarni og'zaki nutqiga alohida e'tibor beramiz. O'quvchilarimiz olimpiadalarda, tuman bosqichlarida, shahar bosqichlarida ijobiy natijalarga erishmoqda. O'tkazilgan Intellect nomli ko'rik tanlov poytaxtimizning barcha tumanlaridagi quvvatiga nisbatan o'quvchi soni kam bo'lgan 18 ta umumiy o'rta ta'lim maktablarining o'quvchilarini qamrab oldi. Unda ishtirokchilar 20 ta guruhlarga bo'lingan holda 3 ta shart asosida bellashdi. Har bir guruhda 6 nafardan ishtirokchi qatnashdi. Qiziqarli bahs-munozaralarga boy bo'lgan tanlovda belgilangan shartlar asosida har bir jamoa chiqishlari hakamlar hay'ati tomonidan baholab borildi. Yakuniy natijalarga ko'ra Mirzo Ulug'bek tumanining 21-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabi jamoasi birinchi o'rinni egallab, g'oliblikni qo'lga kiritdi. Shahribonu Hojiyev va Asror Ibrohimov, yoshlar. O'zbekistonda og'ir atletika bo'yicha Osiyo chempionati start olmoqda. Sportning tekbol turi bo'yicha tashkil etilgan federatsiya Adliya vazirligida ro'yxatdan o'tdi. Bugun Toshkentning Paxtakor klubi Osiyo Chempionlar Ligasining guruh bosqich 2-chi uchrashuvini Iroqning Air Force jamoasiga qarshi o'tkazadi. Demak, navbat sport xabarlariga.
Joriy yilning 17-25 aprel kunlari Toshkent shahrida og'ir atletika bo'yicha kattalar o'rtasida Osiyo chempionati bo'lib o'tadi. Mazkur yirik musobaqa oldidan matbuot anjumani o'tkazildi. Matbuot anjumanining dastlabki qismida 2 nafar sportchimizga olimpiada medallari topshirildi. Xabaringiz bor, London olimpiadasida qatnashgan ayrim sportchilar doping mojarolari sabab medallardan mahrum qilingan edi. Natijada og'ir atletika bahslarida 5-chi o'rinni olgan Ivan Yefremovga bronza medali topshirilishi bo'yicha xalqaro olimpiya qo'mitasi qaror chiqargandi. Shuningdek, xuddi shu sabab tufayli Dalera Davronova ham o'smirlar olimpiadasining kumush medaliga ega bo'ldi. Tadbirda doping bilan bog'liq holatlarga yo'l qo'ymaslik bo'yicha belgilangan chora-tadbirlar xususida ham ma'lumotlar berildi va terma jamoamiz a'zolarining Osiyo chempionatiga tayyorgarlik jarayonlariga to'xtalib o'tildi. Yangi davr informatsion dasturi orqali sizga yetkazmoqchi bo'lganlarimiz mana shulardan iborat edi. Bizni kuzatishda davom eting. Yoshlar telekanalidan uzoqlashmang. E'tiboringiz uchun rahmat. Omon bo'ling. Xayr.